أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر بگن دنیانین هر طرف ده عصر وباس تحلیکس اوج آلمقده کبچلیک تشفیش که تشکن حقیقتن تشفیشلی حالد اما مومن بنده توکل الله قبولش کرک Kasallikni bergan shifosini ham beradi. Yaqinda insha Allohu taolo bu tahlikalar ham intihosini topadi. Kimlarningdir kuni soati bitgan bo'lsa, bu kasallik sabab bo'lishi mumkin. Lekin kuni bitmaganlar, 2-chi jahon urushida 5 yil qon kechib, hozir ham yashab yurganlari bor. Har kuni biz ajalga sabab bo'luvchi vositalarga bir necha bor duch kelamiz. Masalan, bugungi vabodan 108 kishi vafot topgan kuni avtomobil halokatidan 1000dan ortiq odam halok bo'lgan. Rak kasalligidan 26000, yurak xurujidan 24000 odamlar bir-biriga suiqasd qilib 1300ta o'lim bo'lgani ma'lum bo'ldi. Oddiy grippdan ham har yili minglagan odamlar vafot topishi ham ma'lum. Demak, har kuni avtomobilga chiqqanimizda o'lim sababining biriga duch kelar ekanmiz. Ammo Alloh umrini uzun qilgan bo'lsa, hech narsa bo'lmaydi. Saqlaguvchi o'zi. Shuning uchun vahimaga tushish, tushkunlikka tushib qolib, boshqa kasalliklarni orttirib olishga hojat yo'q. Allohu taolo o'z kalomida hech kimning o'lim muddatini hech narsa bir daqiqa oldinga ham, keyinga ham sura olmasligini xabarini berib qo'ygan bo'lsa. Bu oyatga bo'lgan iymon alomati kishi o'zini bosib olishidir. Gohida shunday avtomobil halokatlarga guvoh bo'lamizki, undan kishining tirib qolishi mumkin emas. Ammo kuni bitmaganlar o'shandan ham omon qolganlarini ko'ramiz. Bu yuqoridagi Alloh kalomiga dalil bo'ladi. Endi tavakkul deganda sabablarni tark qilib balapartish yuraverish degani emas albatta. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Tuyamni bog'lab qo'yaymi yoki Allohga tavakkal qilaymi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bog'lab qo'yib, so'ngra tavakkal qil dedilar. Demak, kasallikdan saqlanish sabablariga ham beparvo bo'lmaslik lozim. Tibbiyot mutaxassislarining aytishlariga ko'ra, bu kasallik 3 o'rindan insondan insonga o'tishi mumkin ekan. Qo'l bilan ko'rishishdan og'iz va burun orqali O'tgan kasallik esa 4 soatdan 7 soatgacha birinchi o'tgan o'rnida saqlanib turar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 14 asr ilgari bizga tahorat bizni har qanday chirkinliklardan poklovchi ekanini anglatdilar. Ba'zi hadislardan kelishicha, agar ummatimga og'ir kelishini hisobga olmaganimda har bir namozga tahorat olishga buyurgan bo'lardim deganlar. Tahorat bilan barcha ko'ngilsizliklardan xalos bo'lishimiz ham uqtirilgan. O'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, qo'l 3 marotaba yuvilib, og'iz va burun 3 marta chayilganda kasallik tashuvchi qaytib chiqib ketadi va poklanish sodir bo'ladi. Kasallikning yuqu oldi olinadi. Yuz yuvilib, boshga mahs tortilganda esa butunlay tozalanish hosil bo'ladi. Abu Hurayradan qilingan bir rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tahorat tahoratgacha bo'lgan xatolarni tozalaydi deganlar. Imom G'azzoli esa tahorat ustiga tahoratni nur ustiga nur deganlar. Demak, birodarlar, bu kasallikni yuqishligini oldini oladigan eng kuchli vosita biz oladigan tahorat ekan. Shunday ekan, jamoat joylardan qaytgach darhol tahoratni yangilang. 4-5 soatda tahorat qilib turing. Inshaalloh taolo bu amal sizu bizga berilgan ne'matlar durdonasi bo'ladi. Eng og'ir kun bo'lgan qiyomat kunida tahorat o'z izi bilan mu'minni xalos qilganidek, bugun ham u mu'minlar joniga aro kirishi ma'lum bo'ldi. Yana tahorat olganda esa misvok ishlatishni ham unutmang. Uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 70 dardga shifo deganlar. Uning bakteriyalarni daf qilishi ham fan tarafidan ma'lum bo'lgan.
tahoratni asab tizimlariga, vujud mexanizmlariga ko'rsatadigan ijobiy ta'siri haqida o'tgan suhbatlarimizdan birida suhbatlashgan edik. U iglaterapiya o'rniga o'tishini meditsina tasdiqlagan. Yana Imom Ahmaddan rivoyat qilingan bir hadisda Rasululloh sallallohu vasallam vabo tarqalganda o'z uyidan chiqmay sabr qilib o'tirgan va Alloh yozganidan boshqasi bo'lmaydi degan e'tiqodda bo'lgan kishiga shahid ajri beriladi deganlar. Fathul Bori degan kitobda esa u shu vabo bilan vafot topmasa ham shahid ajriga erishadi deyilgan. 10-jild 194-bet.